Urg'ochi sizlarga, obunachilarimizga urg'ochilarda haqiqiy noyoblardan topib qo'ydim, hurmatli obunachilar. Videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Sizlarga chiroyli, manfaatli video qilib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Qo'chqor boshqonlari, hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aka-ukalar. Akalar, xudo xohlasa, biz video съёмка larimizni sizlar uchun Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida olib boryapmiz, akalar. Videolarimiz yoqsa, akalar, bizdan like tugmachasini, akalar, ayamaysizlar. Mana, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa, qo'ylarni haqiqiy ярочка lardan, zo'rlardan do'stimiz Akmaljon olib kelib qo'yibdilar. Erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Xo'p, hafta kunimizga bugun dushanba, число larimiz 20 iyul 2026 yil. Boshlangan kunlar hammalaringga xayrli, barakotli o'tsin. Akalar, biz video съёмка larni boshladik, xudo xohlasa, erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Akmaljon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Murodjon. Assalomu alaykum, obunachilar. Obunachilarga, Murodjon, ярочка lardan kelib qo'ydik. 3-4 partiya ma'nili, ma'noli qo'ylarimiz bor. Oxirida ko'rib turibsiz. Qo'chqorlar bormi, Akmaljon? Qo'chqorlardan ham bor. Puli yengil, arzonida. Bo'ldi, joning sog' Oxirida bo'lsin. ko'rib turibsiz. Murodjon, Hop. hop, kun issiq. Video qisqa qisqa olamiz. Obunachilar vaqtini olmaymiz. Qo'ylarni qiynamaymiz. Tez tez olaveramiz, tez tez ma'lumotni beraveramiz, Murodjon. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. Xo'p, birinchi partiyamizga nechta dona 4 berdi? dona urg'ochi, Murodjon. 4 dona. Tayyor variantida. Simjun variantlardan ekan. Simjun variantlarida. Стойка larga alohida ahamiyat berasizlar. Orqa boshlari hamma yog'i ideal darajada ekan. Qo'ylarimizni qarang, akalar. Xudo xohlasa, dumbaraz Uchalasi yuzlari. Ярочка, Murodjon. Uchalasi, akalar, ярочка ekan mana, akalar. Birinchi bolasini o'zlari olishadi. Hali tug'magan, a? Hali tug'magan. Hali tug'magan ekan, akalar, qaranglar. Xudo xohlasa, quloq boshlariga alohida ahamiyat berasizlar. Quloq boshlari ham uzun uzun, shalpon quloq variantida. Mana bularni oldi egiz tumoni ham bor ekan, akalar, qaranglar. Shalpon quloq variantlarida. Simjun qo'llariga ham bir xil e'tibor berishsin. Qo'llari ham zo'r, akalar, oyoqlari stakan tuyoq hammasiniki. Juda chiroyli, akalar, mana. Akmaljon, bularni bo'y basti nima deymiz, do'stim? Qo'ylarimizni bir dona o'lchab ko'rsatib beramiz, Murodjon. Ha, bir dona o'lchab ham ko'rsatamiz. Xo'p, yosh oylari qanaqa? Murodjon, bular bir dona to'rtchimiz bor. Qolgani endi tish yoryapti. Masalan, 11 oylik, 12 oylik sotib olishaveradi. Bunisi-chi? Bunisi hali Ha, barra. Barra, barra, bir dona barra. Ha, Ikki bir dona. Bular endi tish yoryapti, Murodjon, ikki donasi. Bir dona to'rtchi bor. Akalar, ikki tish, ikki tishga olaveraylik. Ikki Ha, tishga ikkita, olsa ikkita, bo'ladi. ikki tish. Ha, bitta mana buni to'rt tish dedingizmi? Buni ikki tish ham deb bo'lmaydi, Murodjon, mana buni mana. Endi tish yoryapti. Mana. Endi tish yoryapti. Endi tish yoryapti. Endi tish. Metrda olib keling, metrda o'lchab o'taylik. O'lchab ko'rsatib beramiz. Bak, Mana- chiqqani olishaveradi, Murodjon. Hammasi bir xil pashti. 75 plyus ekan. Mana, akalar, xudo xohlasa, chiqqaniga olaver ekansizlar, xudo xohlasa. Hammasi standart bir xilda ekan, mana, akalar. Xo'p, yeb ichishda muammosi yo'q. Xudo Yebishda girama muammosi yo'q. Yedirib ichirib qilsanishaveradi. Bemalol, Muammosi yo'q. Mana, akalar, yurish turishlari haqiqiy zo'r qo'ylar, mana. Hammasi standart bir xil. Bachkana qo'ylanmas. Mana, стойка larga alohida ahamiyat berasiz, стойка lari ham juda chiroyli, xudo xohlasa. Sharpon quloq variantlarida. O'zim qo'yib olaman degan aka-ukalarga bemalol tavsiya qilaveramiz, mana. Haqiqiy yoshidan zo'rdan boqaman deganlar aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, xudo xohlasa, Akmaljon, buni hammasini bir joyga olgan odamga nima deymiz narxini? Narxiga o'taveramiz. Oldi osti gap keragi yo'q. 6,5 million so'mdan Vodiy bilan Toshkentga yetkazib olib beramiz. 6,5 million so'mdan. Ha, O'zbekiston bo'ylab qolgan viloyatlar kelishgan oldi. Aytilgan narx hozir Samarqandga yetkazib olib beramiz. Joningiz sog' bo'lsin, akalar. Aytilgan narx hamma hammasini olsalar, xudo xohlasa. Bir joyga olsa, Samarqandga yetkazib. Samarqand mashina telefon ham issiqda qizib ketyapti. Xo'p, bir joyga, xudo xohlasa, 6 million 500 ming so'm narx aytilyapti. Tanlab olishga savdosi bor ekan, akalar. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar, ishlaringda, xudo xohlasa, telefonda Akmaljon, xudo xohlasa, bitirib beradilar. To'g'rimi, do'stim? Bitta olsa ham telefon olsa, ishlari bitadi, xudo xohlasa. Bo'ldi, akalar, xudo xohlasa. Ishlari bitadi. Yoshidan boqaman deganlar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa, biz keyingi partiyalarga o'taveramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar, obunachilar. Obunachilar, bizda endi ikkinchi partiya, ikkinchi partiyamizga mana bunaqa oq yuz go'zallaridan, Qo'chqorda haqiqiy noyoblaridan, yoshini boqaman deganlar, akalar, bugun aloqada bo'laverasizlar. Mana buni qaranglar, yuz boshlari, quloqlari haqiqiy chiroyli, oyoqlari stakan tuyoq, dumba boshlari ham nihoyatda chiroyli. Mana buni tumonchasi ham baraka oldi, akalar, qaranglar. Erinmasdan oxirigacha ko'rib tursalar, akalar, chiroyli qilib sizlarga yoritib beramiz. Akmaljon, to'rt bosh ekan ikkinchi partiyamizga. To'rt bosh, Murodjon, Qo'chqor, Murodjon, zot yo'nalishida o'zlari tarbiya boshladi. Yoshdan tarbiyalama degan obunachilarga tavsiya qilamiz, Murodjon. Akmaljon, necha oylikka beramiz bularni? Bular 6 oylik atrofida, 5 oylik, 6 oylik atrofida. 5-6 oylik atrofidagi, akalar, qo'zi qo'chqorlar ekan. Orqa boshlariga Qo'ygan, tayyor uyga olib o'tirib qo'ygan. Yungini olaman deb o'tirmas ekansizlar, akalar, qaranglar. Yungilarni olib qo'yilgan, xudo xohlasa, mana haqiqiy zo'ridan, mana. Murodjon, bu 30 ta qo'y ichidan terib olaman qo'ying. Murodjon, bu. Mana oq yuzlardan, akalar. Mana qiziqqanlar aloqa chiqarasizlar, qaranglar. Soldatga o'xshab terilib turibdi jonivorlar. Haqiqiy zo'rlaridan, mana. Quloq boshlari but-butun, mana hammasini bittasini quloqda igna bor ekan, akalar, qaranglar. Mana yuzlari oq yuzlar. Mana orqa boshlariga alohida ahamiyat berasizlar. Orqa boshlari, dum boshlari O'ziga bachkana emas qo'ylar. Osilib ketmagan, mana haqiqatdan terib olingan ekan, qaranglar. Oq yuzi variantlardan. Qiziqqanlar, akalar, aloqa chiqarasizlar, xudo xohlasa. Xo'p, bir 5-6 oylik atrofida dedingiz-a buni? 5-6 oylik atrofidagi qo'zi qo'chqorlar ekan. Mana hurmatli obunachilar, xudo xolasa, chiroylilar. Bir o'lchab olaylik Murodjon buni. Bo'y-bastlarni o'lchab beramiz. Lekin shalpon quloq ekan, Akmaljon, quloqlari ham. Garmon. Garmon. Haligida ham yo'q uni, to'tiqushda ham. Qaranglar akalar, qaranglar. Quloqlari ham shalpon quloq. Metrda olib keling. Bo'y-bastini ham o'lchab berdik obunachilarga. Mana akalar, xudo xolasa, yerdan Chiqqani chiqqan akalar, olishaveradi ana. chiqqan olur ekansizlar, xudo xolasa. Quloqlari ham nihoyatda chiroyli, o'ziga yarashgan. Hammasi bir xil Murodjon standart. Mana hammasi akalar bir xilda mana qo'chqorlar mana. Mana. Hammasi xudo xolasa. Boqsin mana daromad qilsin. Soliqqa qo'shib Xo'p. yaxshi. Akmaljon, yeb icharda muammosi yo'q. Yebisda umuman girama muammosi yo'q. Yedirib ichirib qo'sarishlar bir hafta garantiyalari bor. Bir hafta garantiyalari bor. Xo'p, Akmaljon, endi buni qiziq joyi narxida. Narxini nima deymiz? Murodjon 5 million so'mga vodiy bilan Toshkentga yetkazib olib beramiz buni. 5 million so'mdan hammasi bir joyga olgan. Samarqandga ketaveradi bolani. Mana akalar, bir joyga olgan odamga xudo xolasa 5 million so'mdan mana xudo xolasa uylariga yetkazib olib berishar ekan. Bitta olaman desa ham telefon qilsa, telefon qilib ishini bitiramiz xudo xolasa. Xo'p, bitta olgan odamgacha savdosi bor o'zi. Savdosi bor, xudo xolasa tanlab olishadi. Tanlab olishga savdosi bor ekan akalar. Mana. Kelishamiz, telefon qilishadi, ishlari bitadi xudo xolasa. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin akalar. Kimga qiziq bo'lsa, aloqa ochib ko'rasizlar, xudo xolasa ishlaringizni ustini bitirib beradilar. Akalar, bizni kuzatishda davom etinglar, bizda endi keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, bizda endi so'nggi partiya, so'nggi partiyaga mana bunaqa barralarda haqiqat noyoblardan quloq oshlariga alohida ahamiyat berasizlar, garbonuslarga akalar qaranglar, quloq tashlab turishlariga haqiqat zo'r ekan. Akmaljon, bu qo'chqor ekan do'stim. Qo'chqor, Murodjon 2 dona qo'chqor, 3 dona urg'ochi, Murodjon. Darajalizlari ham kelgan ekan, mana. Mana. Bular urg'ochi. 3 dona urg'ochi, mana shu Uch dona ikkalasi urg'ochi. qo'chqor Murodjon. Ikkita Mana qo'chqor. shu ikkita kattasi qo'chqor. Ikkita kattasi qo'chqor ekan, jonivorlar. Mana shu ikkalasi qo'chqor. Haqiqiy zo'rlardan ekan, akalar qaranglar. 3 dona urg'ochi. Issiq bo'lganligi uchun qo'ylar ham kallasini yeb olyapti, obunachilar qaranglar. Noyoblardan boqaman deganlar akalar aloqada bo'lasizlar bizga. Akmaljon, shalpon quloq ekan hammasi. Shalpon quloq, oq yuzlar, beshkent qo'chqorlari Murodjon, qo'ylari bular. Beshkent qo'ylari akalar qaranglar, xudo xolasa. Akmaljon, bo'y-bastini nima deymiz? Bo'ylari 70 plyusga olishaveradi Murodjon. 70 plyusga. Xo'p, bu yerda 3 ta urg'ochi, 2 ta qo'chqor ekan akalar, xudo xolasa. Menga 3 dona urg'ochi, bitta qo'chqor jo'natib ber desa ham Ha. berib beraveradi. Qo'chqor tanlab, monasi desa, netkalasa kelishaveramiz. Qaysi qo'y yoqsa aloqa Qaysi biri, ha, qaysi biri yoqsa aloqa chiqishaveradi. Akalar, quloq boshlari alohida ahamiyat berasizlar, qo'chqorlarni quloq boshlari ikki o'nligi ham Bir nihoyat biridan uzun ekan. go'zal, o'sha tanlab olishaveradi. Shuning uchun qo'shib berdik ikkalasini Murodjon. Oq yuzi variantlardan. Orqa boshlariga ahamiyat berasizlar, orqa boshlari osilib O'zlari ketilgan. tanlab olsin deb o'sha ikkita vibr qilib, ikkita qo'chqor qo'shib qo'ydik ularga. Qo'chqorlar yirik ekan, Akmaljon bular. Qo'chqorlar yirik. Mana bu ikkitasi urg'ochi akalar qarang. O'zidan ko'payib yuraveradi. Xudo xolasa. Qo'chqorda ham qadar yurishmaydi. Bu tarbiyalashguncha so'raladi. Qo'chqor ham tayyor turadi, qo'chqor qo'shilashaveradi. Mana akalar, xudo xolasa aloqa chiqaverasizlar. 3 ta urg'ochi, 2 ta qo'chqor. Xo'p, xudo xolasa bo'y-bastini nima deymiz Akmaljon bularni? Bo'ylari 70 ga olishaveradi, Murodjon. 70 ga olishaveradi, xudo xolasa. Mana haqiqiy zo'rlardan boqaman deganlar aloqa chiqaverasizlar. Yebishda muammosi bir haftasini olishaveradi. Girama muammosi yo'q. Yedirib chirib pul sanashaveradi. Bir hafta garantiyasi bor. Bo'ldi. Xo'p, Akmaljon, endi buni qiziq joyi narxida. Endi video so'ngida ko'p cho'zmaymiz, narxiga o'tamiz. Bir joyga olishsin, necha puldan beraveramiz? 4,5 million so'mdan vodiy bilan Toshkentga yetkazib borib beramiz, Murodjon buni. 4,5 million so'mdan vodiy bo'ylab Toshkentgacha xudo xohlasa yetkazib, xudo xohlasa o'zlari olib borib beradilar akalar. Bitta olaman deganlar ham aloqa chiqsa Akmaljon? Bitta olaman degan odam, yarimta olaman degan odam telefon qilsa ishlari bitadi, xudo xohlasa. Qo'y olaman degan odam ishi bitadi. Urg'ochilar ajradi akalar, qaranglar, mana bular urg'ochi akalar. Mana ikkitasi qo'chqor, mana qo'chqorda akalar. Bir ahamiyat berasizlar. Birdan Garbonuslar. ikkitasi Edilboyda, Murodjon. Ham bo'lgan, Murodjon. Nechinglar ham bo'lgan, ha? Ha, shunday olib borib boqishaveradi, tayyor. Nechinglar ham akalar qilib qo'yilgan ekan, xudo xohlasa. Mana haqiqiy zo'rdan boqaman deganlar aloqa chiqaverasizlar, xudo xohlasa ishlaringni ustini bitirib beradilar. Shalpon quloqlardan ko'plar, garbonuslar Qo'chqorlar o'ta bo'lakcha narsa, Murodjon. Tavsiya qilaman. Akalar qiziqqanlar aloqa ochib ko'rasa, xudo xohlasa ishlaringni bitirib berishadi. Xo'p, tanlab olishga savdosi bor. Savdosi bor, ishlari bitadi, telefon qilishsa, Murodjon. Bo'ldi, akalar, xudo xohlasa tanlab olish savdosi bor ekan. Xudo xohlasa ishlaringni Qo'y bitirib olaman beradi. degan odam ishi bitadi, xudo xohlasa. Bemalol telefon qilishsa. Xo'p, so'nggi partiyada biz do'stlar. So'nggi partiyamiz. Bor. Bittadan laykni bossam, obuna bo'lib qo'ysa, hamma partiyada chiroyli qilib xayr sunnatni o'tib beramiz, Murodjon. Bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, ketkazgan vaqtlaringiz rozi bo'lsa, hamma chorvasiga Alloh baraka bersin. Mana shunaqa yoshidan boqaman deganlar aloqa ochib borasizlar, xudo xohlasa ishlaringni do'stlar bitirib beradilar. Kelgusi videoda ko'rishguncha xayr.